Assalomu alaykum, hurmatli kanalimiz a'zolari hamda YouTube kuzatuvchilari, sizlar bilan ko'rishtirganimdan mamnunman. Bilasizlar, hozirgi paytda Damas, Cobalt hamda Lacetti avtomobillarida kechikish yuz beryapti. O'sha sababdan siz Lacetti avtomobillari yoki bo'lmasa Euro Cobalt mijozlarga taklif qilinyapti, ixtiyoriy ravishda albatta. Ko'pchilik mendan so'radi, Euro Cobalt'ga metan qo'ysa bo'ladimi deb. Mana Euro Cobalt. Xo'p, bunga 90 000 balon qo'yib berilyapti. Amerika servisidaman. Telefon nomerlarini qoldiryapman. Bemalol kelib murojaat qilsanglar bo'ladi. Mani ko'rsatib o'tishimdan maqsad nima? Bunda asosan motor qismida economizer bor. U benzinni sarf qilinishida birozgina nima deydi? Hissa qo'shadi Euro Cobalt'ligiga ishora beruvchi narsalar. Bu ikkinchi pozitsiyasi. Ikkinchi pozitsiyani oldin obzor qilib bergandim. Elektrosiklopodyomniklar old tomonda bo'ladi, orqada bo'lmaydi. I mana ko'rishinglar mumkin. Aqua printi oddiy. Avtomatiki dek emas, mexanikanikida. Farqi shunda, bemalol metan ham propan ham qo'ysa bo'ladi, hech qanaqa muammo bo'lmaydi, motor qismiga ham ta'siri yo'q. Xo'p, bu yerda yana bir narsani ta'kidlab o'tib ketishim kerak. Agarda sizlarga taklifim Euro Cobalt taklif qilishsa, ikkilanmasdan olaveringlar, hech qanaqa muammo bo'lmaydi. Ko'pchilik mendan so'rayapti, aka olaymi Euro Cobalt yo'qmi deb, bemalol olaveringlar. Imkon bo'lsa 3-chi pozitsiya, bo'lmasa 2-chi pozitsiyadan olaveringlar. Va diska bo'lmaydi, kapak bo'ladi. Balonni ham ko'rsatib o'tib ketay. Baloni Optima balon ekan. Hancock balon ekan. Hancock balon. Hancock Optima baloni ekan. Bunga 90 000 balon qo'yib berilyapti. Mana Zavodskoy chanalari bilan, chana ham Zavodskoy. Qirralik emas, juda chiroyli ishlab chiqarilgan. Umuman olganda, Euro Cobalt olmoqchi bo'lsanglar, ikkilanmasdan olaveringlar, sizlarga maslahat beraman. Amerika servisiga kelib, bemalol 2 yillik garantiya asosida metan, propan, gaz va uskunalarni o'rnatsanglar bo'ladi. Xizmatlar bo'lsa, telefon nomerlarini mana qoldiryapman. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi, kelaverasizlar.